Assalomu alaykum. Imzo Akfa kanalidan Abdulatif. Navbatdagi xonadonimizni inshaalloh 20 kun oldin o'lchab ketgandik. Shahrixondagi obyektimiz. Mijozimiz o'zlar safardan turib, zakaz qilganlar. Tashqari tomon, ko'cha tomoni ablusovichni yig'ishlar bo'lgan. Xonadonimizga qilib bergan ishlarimiz, eshiklarni alyumin chempion profildan, romlarimiz plastik profildan. Tashqari tomoniga 6000 seriyadagi plastik profilimizdan qo'yib berganmiz. Razmerlarimiz 1.45 ga 40 balandlikda bo'lgan. 3 ga bo'lib o'rtasini ochilish qilib berganmiz. Oynamiz ozgina to'qroq turadi. Tashqari tomon ko'rinishi qolaversa, mana qangi akoshkamizni ham gulxo'y qilib yopib berganmiz. Garajdan kirish qismimiz yon tomonida ikkita romlarimiz tushgan. Plastik profildan 3 ga bo'lib o'rtasini ochilish qilib berganmiz. Rangi dubmokko rangda, o'zini vadosliflar bilan birgalikda. Tashqari tomon ko'rinishi profilimizni 6000 seriya profilimiz. Mana absovichni ishlar rangi dubmokko rangda. Yon tomondagi gulxo'ylarimizni ham yopib berganmiz. Mana. Hop, bu tomonimizga kirganimizda eshiklarimiz tushgan. Eshiklarimiz materiali chempion profildan bo'lgan, alyumin profildan. Bu tomonimizda bir qanotli eshigimiz, razmerlari 90 ga 240 balandlikda tushgan. 240 balandlikda 1.8 li shatlankasi, oynalar energiya tejovchi oyna, atrijeni qaytaradi. Tashqaridan ichkarini ko'rsatmaydi. Chempion eshigimiz. Ochilib yopilishi zo'r holatda turibdi. Vitrajimiz tushgan. Vitrajimizning balandligi 240 bo'lgan, eniga 380 atrofida edi. Ikkita chekkasi gulxo'y, o'rtasida ikki qanotli eshigimiz tushgan. Mana chempion profilimiz rangi dubmokko, juda ham chiroyli chiqqan. Ochilib yopilish chempion eshigimizni. Hop, yon tomonimizda panoramli holatda romimiz tushgan. Pastgacha bo'lgan, plastik profildan tushgan. Ikkita chekkasini ochilish qilib berganmiz. Ochilish qismini ozgina bo'g'ib, tevasini ochilish qilib berganmiz. Bunda ham ikkita chekkasida o'sha shatlankasi bor. Juda ham chiroyli, yorug' chiqqan. Bu tomonimizda romimiz tushgan. 1.20 ga 1.40 balandlikda 2 ga bo'lib bir tomon ochilish qilib berganmiz. Bu tomonimizda. Hop. Bu tomondagi romlarimiz ham bor. Bu tomondagi eshik romlarimiz 1.15 ga 2.20 balandlikda eshigimiz tushgan, 1.5 tabaqali. Yon tomonimizda 1.45 lik romimiz 3 ga bo'lib, o'rtasi ochilish bo'lgan. Chempion profilimizning ichkari tomondan ko'rinishi, ochilib yopilishi deyarli holatda bo'lgan. Shatlankalar juda ham chiroyli chiqqan. Splashdan holatda qilib berganmiz. 1.8 lik uzun rangdagi shatlankalar bilan energiya tejovchi oynamizni ichkari tomondan tashqarini ko'rsatishligi, yorug'lik o'tkazishi ham zo'r holatda turibdi. Yop-yorug' holatda. Oshiq-moshiqlari italyanskiy termon oshiq-moshiqlardan qo'yib berganmiz. Ruchkalarni ham barchasini shu holatda qilib berganmiz. Usulli holatda montajlar bilan, plankalar bilan har bitta teva yon qismlarga planka qilib berganmiz. Yon tomonimizdagi panoramik romimiz juda ham chiroyli chiqqan. Ikki tomoniga shatlankalar qo'yib berganmiz. Mana usulli holatda planka va penalar bilan montaj qilib berganmiz. Germanskiy ruchkalar, Otto Germanskiy 6000 seriyadagi profilimizni ochilib yopilishi zo'r holatda 6000 trio profildan qo'yib berganmiz. Ikki pozitsiyada ochiladi romlarimiz. Ham yon tomonga, ham forchka bo'lib ochiladi. Juda ham zo'r chiqqan. Tashqari tomon ko'rinishi. Bu tomondagi xonamizda ham o'sha romlarimiz bo'lgan. Podakolnik qismi bo'lmagan. Podakolniga tosh qiladigan bo'lganlar. Podakolnikimizda 6000 seriyadagi romlarimiz. Hop, xonadonimizga 1 kvadratini chempion profil plastik romlar bilan 6000 seriya energiya tejovchi oynalar bilan $143 dan tushgan shatlankalar bilan birgalikda hammasi ichida kelib o'rnatib berish xizmati 5 yil garantiyasi bor. Energiya oynamiz ichkari tomondan yorug'lik o'tkazishi zo'r holatda, tashqari tomondan ko'rinmaganda ikkita chekkasi ochilish qilib berganmiz. Mana tashqaridan ichkarini ko'rsatmaydi. 6000 seriyadagi romimiz.
1.8 shatnankasi bilan juda ham chiroyli chiqqan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Inshaalloh ishini sifatli qilib bitkazib beramiz.